Yangi tahrirdagi mehnat kodeksida, amaldagi mehnat kodeksida homilador ayollar uchun nazarda tutilgan imtiyozlar bilan bir qatorda, yangi tahrirdagi mehnat kodeksining 403-moddasiga ko'ra, ish beruvchi homilador ayollarga birlamchi tibbiy sanitariya yordam muassasalarida antenatal tug'ruqqacha parvarishlash, perinatal skrining va tashxis, majburiy tibbiy ko'riklar va boshqa majburiy tibbiy muolajalar uchun o'rtacha shaxs saqlangan holda qo'shimcha bo'sh kunlar berish shartligi to'g'risida yangi normalar kiritilgan.